Mana bitta mishalkalar tayyor bo'lyapti. Yoqubjon, qanaqasi tayyor bo'lyapti? Rolli varianti. Подкраска. Балансировка si hamma yaxshimi? Mana бетономешалка miz. Turkiston qalay bo'lyapti? Yaxshi. Yaxshimi? Bitib qolyapti ularda. Qozonni qo'ysa bo'lmikan. Mana yerda o'tgan jarayoni. Diyor, qalay bo'lyapti? Yo'q, hammasi zo'r, xudo xohlasa. Yaxshimi? Bitta aylantiringchi. Балансировка sini bitta ko'rib qo'ydik mana. Aylantiring. Mana. Aylanish. Чётко, zo'r. Zo'r. Barakalla. Hormay usta. Yaxshi bo'lyaptimi? Yomon emas. Usta qattiq olyapti mana shogirdlari bilan. Yomon emas. Mana. Xudo xohlasa aloqaga chiqilaveradi. Davom yasalyapti. Rolli variantda ko'pchilik talab qilgani uchun скидка da ulgib qo'yiladi 3 700 000 so'mdan. Aloqaga chiqaverasizlar.